Sizlar mana Lind bilan Matildani farqini tushuntiring, ko'rsating deydiganlar ko'rsatmoqchiman. Buni mana ko'rinishi balandroq и kichikroqda, a bu ana nima deydi buni, объемный roq, anaqa kengroq, mana shunaqaroq и bo'yi past buni. 16 diametr, buniki 18. Но bu bilan buni mazasi boshqa boshqa, qizlar, to'g'risi. Mana bundan yeganlar buni mazasini shuni solishtirishyapti. Но bu вообще такой молочный chiqqan, yeb ko'ringlar, rosa zo'r. Buni yarim butun qilib olsanglar ham bo'ladi Lindni. Buni ham yarim butun qilib olsanglar bo'ladi. Buni butuni 360 000, yarmi o'sha 360 yarmi bo'ladi, 180 000. Shunaqa. Bu yoqda песочный larimizni hozir uyga доставка qildiruvdim. Keldim o'zim birinchi, meni доставка m sekin chiqarib olsizlar deb urushishga kelaman desam, chiqarib olishgan ekan уже. Гусиные лапочки, keyin olchali bunaqamiz, nima edi buni oti, 30 000 buni narxi.